televideniyesi namoyish etadi. Muhabbat qahvasi. Fernando Gaytan asari asosida suratga olingan. Gaviota, men qo'rqib ketyapman. Baribir vrach chaqirish kerak. Yo'q, keragi yo'q, ajon. Qadib xavotirlanavermang. Ancha tuzuqman. Siz biroz borib yoting. Sen shu ahvolda yotsang, men qanday uxlayman? Isman hech tushmayapti, nima qilsak ekan? Ertaga ertalab albatta vrach chaqirib, seni bir tekshirtiramiz. Balki homiladordirsan. Nima gapligini aniqlamagunimcha hech kim bilan gaplashishni istamayman. Nazarimda atrofimni faqat sotqinlar qurshab olgandik. Endi sendan boshqa hech kimga ishonmayman. Faqat bir narsadan xursandmanki, kim menga xiyonat qilgan bo'lsa ham foydam uchun bo'ldi. Chinakam so'qir ekanman. Bo'lmasa o'sha ayolni shunchalik sevarmidim? Aytgan har bir gapiga ishonarmidim? Undan shubhalanish xayolimga ham kelmabdi. Sen rostdan ham so'qirsan. Uni sevgansan. Hozir ham sevasan. Shuning uchun ham rashq o'tida yonyapsan. Seni zaifliging ham shu yerda. U haqdagi g'iybatlarga ishonyapsan. Nahotki o'sha gaplarni hammasi rost deb o'ylasang. Menga aytishdiki, Gaviota yengiltak, fohisha ayol, senga yetish uchun har qanday yo'ldan qaytmaydi deyishdi. U pul uchun o'zini sotgan, pul uchun xorijga borgan. Bularni hammasiga birorta isboting bormi o'zi? Ishonasanmi shu gaplarga? Isbotim yo'q. Uni oqlashga ham, qoralashga ham birorta dalilim yo'q. U homilador bo'lganim uchun seni izlab Yevropaga borganman dedi. Bunga ham isbot yo'q. Aytishchi, bir qo'shmachi uni aldaganmish. Unga hech kim yaqinlashmaganiga ham isbot yo'q. Qahva ekspertga kelganimda, uni orqasidan ergashmagan erkakni o'zi yo'q edi. Rojdestvoda unikiga borganimda, uyi to'la sovg'a va taklifnomalar edi. Tinmay qo'ng'iroq qilishib, uni allaqayoqlarga taklif qilishdi. O'sha odamlar bilan qanaqa aloqada bo'lgan bilmayman. Bunga ham dalil isbot yo'q. Bu haqda qahva furushlarining fikri qanaqa? O'z davrasida misoli malika edi. Uni hamma yaxshi ko'radi. Buning ustiga birorta muhim voqeani ko'zdan qochirmaydi. U hamma yerda hamisha kerak. Sebastian, men u ayolni himoya qilmoqchi emasman. Atiga bir marta ko'rganman xolos. Lekin bir narsani bilamanki, dunyoda ayol shonini bulg'ashdan oson ish yo'q. Ivan bilan Lukretsiya bu sohada mutaxassis bo'lib ketishgan. Seni undan farzand ko'rmasliging uchun har qanday pastkashliklarga borishlarini bilib turib, qanday ishonayotganingga hayron qolyapman. Nimalar deyapsan, Marseva? Biz Ivan bilan erkakchasiga gaplashib oldik xolos. Bu bir birimizga ishonmaymiz, bir birimizni yomon ko'ramiz degani emas-ku. U har doim muallaq fikrda bo'lgan. Hech qachon Lukretsiya bilan Luchiyani fitnalarga parvo qilmagan. Farzand ko'rishim mumkinligidan xavfsiraganini ham sezmaganman. U hatto bir paytlar Gaviotani himoya qilgan. Yo'q, u Karolina Alivares deb o'ylagani uchun uni yonini olgan. Sizlar u bilan tamomila boshqa odamlarsizlar. Unga yanchish filiallari ham, manqan xonalar ham, qahva eksporti ham, jamg'arma ham hammasi kerak. Lukretsiya bilan sen esa uni uchun oxirgi darajali odamlarsizlar. Marsella. U bilan munosabatinglar fosh bo'lgandan keyin sen Ivan uchun eng xavfli dushmaniga aylanib qolding. U hatto qasam ichishi mumkin. Gaviotani shaniga ming xil bo'xtonlar yog'dirishdan toymaydi, chunki u xudodan hayiqmaydigan odam. Iltimos, sen uni gaplariga ishonma. Hamma gaplari yolg'on. Tushunyapsanmi? Men ham uni avliyo demoqchi emasman, Marsella. Lekin uni yaxshi bilaman. Qachon yolg'on gapirishini ham sezaman. U senga aynan nima dedi? Qani aytchi menga, sen uni qaysi gapiga ishonyapsan? Hammasi bor yo'g'i g'iybatdan, fitnadan bo'lak narsa emas-ku axir. U senga nima dedi o'zi? Menimcha, bu gapdan hamma xabardor bo'lsa kerak. Ivan Gaviota bilan birga bo'lgan ekan.
İltimos, Sebastian, sen unga ishonma. Seni qiynash uchun kelishim dedi. Yo'q, Marcella, uni bilaman. U hali gaviot ishga kelmasdanoq menga aytdi. Birorta kotibasi tuzog'iga ilinmay qolmasligini. Kotibalarimning hech biri rayimni qaytarmagan deb maqtanib yurardi. Uni bu hunarini uydagilar ham bilishadi. Gaviotani qo'ldan chiqarganiga hech kim ishonmaydi baribir. Meni ham shubham yo'q bunga, bildingmi? Uni qobiliyatini inkor qilmayman. Lekin shu tufayligina kompaniyada ishlab, shuncha obro' e'tiborga sazovor bo'lolmasdi. Ivan uni qo'ldan chiqarishi mutlaqo mumkin emas. Nimalar deyapsan, Marcel? Sebastian, ular seni soddaligingdan foydalanishmoqchi. Tanla, yo unga ishon, yo Ivanga. U hatto o'zini oqlamadi ham, tushunyapsanmi? Oqlamadi. Kechirim so'rash uchun meni qidirmadi. Agar chindan ham pul olmaganda, agar bu gaplar rostdan ham yolg'on bo'lsa, qo'ng'iroq qilib, menga tushuntirishi kerak edi-ku. Yo'q, indama jo'nab ketdi. Bir so'z bilan aytganda, u meni aldadi. Bu men uchun qanchalik og'irligini bilsaydi. U bilan birga kechgan lahzalarimni eslasam, nahotki bularni hammasi ko'z bo'yamachilik edi deb dahshatga tushaman. Nahotki u o'sha men ishongan ayol bo'lsa. Nahotki hammasi yolg'on bo'lsa. Shuncha gapdan keyin bu mishmishlarni tagida achchiq haqiqat yashiringan degan xayolga borib turibman. O'zimni aldanganligimni eslasam, odam ham shunchalar olchoq bo'ladimi deb o'ylab qolaman. Men safarni qoldirganingiz uchun jadvalingizni o'zgartirishga majbur bo'ldim. Hozir biz ish rejasidan ancha chiqib ketdik. Bilaman. Lekin oilaviy muammolarni hal qilib turmay kelishga imkon topolmadim. Kelinglar, bahslashgandan ko'ra ishlarni qanday yo'lga qo'yish mumkinligi haqida o'ylaylik. Masalan, ertaga Nyu-Yorkka borganimizda faqat bankirlar bilan emas, balki supermarket boshliqlari bilan ham uchrashishimiz mumkin. Bir yo'la ikkita uchrashuv belgilasangiz qanday bo'larkin? Hech qanday tayyorgarliksiz birdaniga uchrashuv o'tkazish oson emas. Tushunaman, lekin baribir bir harakat qilib ko'rish kerak. Ertaga qachon uchamiz? Ertalab soat 9 da. Nyu-Yorkda limuzinlar tayinlab qo'yilganmi? Ha, ular yo'lakka kelib turishadi. Birinchi reportyorlar parvoz chog'ida sizlardan intervyu olishadi. Limuzinlar? Ha, bittasi senga, ikkinchisi senyor Sanders uchun. To'xta, Marshi, bir boshdan tushuntirib ber. Nyu-Yorkka nima uchun bormoqchisan o'zi? Senga hamroh bo'lib Marshi, yolg'iz ishlashga odatlanganman. O'ynagani ketayotganim yo'q axir. Muhim yumush bilan ketganman. Seni hamma uchrashuvlarda birga olib yura olmayman. Menga ham o'zingga ham noqulay bo'ladi. Jonginam. Senga hech ham xalaqit bermayman. Bilasanmi, men seni ham kasabam yoki menejerim bo'lishing emas, faqat xotinim bo'lishingni istayman. Gap tamom. Sen haqsan. Men injiq va rashkchi xotin bo'lmoqchi emasman. Faqat sen bilan bitiradigan bir ishim bor edi xolos. Mayli, bo'ldi, bormayman, bo'ptimi? Kechir jonim. Qani yur, yura qol. Meni qayoqqa olib ketyapsan, Marcella? Seni xonangga boryapmiz. Yo'q, yo'q, men yotmoqchi emasman. Menga qara, Sebastian, biroz jigaringga ham dam berdi. Ertaga turib, biroz yana ichishni davom ettirasan. Azolab o'zim o'g'atamiz seni. Hozir esa yotib uxlashing kerak. Yaxshi ham sen borsan. Sekiro, sekiro. Barakalla. Ana, endi? Topalon qilmay, tinchgina yot, kelishdikmi? Qani, joyingga yaxshilab yotib ol. Mana bunday. Mayli, yaxshi yotib tur, bo'ptimi? Marcelam, ko'pga keldingmi? O'zingga kelmaguningcha ketmayman. Yasha. Unda bir umr shu yerda qolar ekansan. Uxla. Hech narsa haqida o'ylama, xo'pmi? Marcella. Jiddiy gapiryapman. Men bilan qolgin. Yo'q, janob, qololmayman. Ishlarim ko'p.
Bo'pti, qolgan gapni ertaga nonushta paytida gaplashamiz. Uxlay qo. Yaxshi yotib tur. Mana bu suratdagi kim? Oktavio Valio, mening bobom. Juda ishbilarmon bo'lganman, ko'rinishidan puldor odamga o'xshaydi. Akang qani? Arsh aloda. Uni joyiga yotqizib chiqdim. Yur, ayvonga chiqamiz. Tinchlan jonim, buvimga qo'ng'iroq qilib, bizni qaysi xonaga joylashtirishlarini so'raymiz. Donsi boshan qani? Xavotirlama, Aurelio. U o'z xonasida, yotqizib chiqdim. Borib dam ol. Qaytdim. Bye. Bye. Yaxshi bor. Ha, Garald, senga Oktavioning surati yoqqanidan xursandman. Iltimos, endi trubkani Marselaga ber. Jonginam, Sebastianni ichishiga yo'l qo'yib, nima qilib o'tiribsizlar o'zi? Yo, yo, bujon, men uni joyiga yotqizib chiqdim. U juda charchaganga o'xshaydi. Uxlab qolgan bo'lsa kerak. Aurelio. Nima gap? Don Sebastian ana uychaga o't qo'yibdi. Nima? Nima dedi? Nima balo, akang shunaqa kashandami? Bu deb qiladi, hech o'ylamovdim. Olam kechiruvchi ish kerak. Kerak emas, yoyaversin. Nima? O'chirgan bilan foyda yo'q. Agar o'chirmasak, uy butunlay yonib ketadi. Qo'yaver. Axir, kuyib kul bo'ladi. Namuncha qayg'urmasang, akam yondirishni xohlabdimi bo'ldi-da. Axir, yong'in boshqa uylarga ham o'tib ketishi mumkin. Biron gap bo'lsa, o'zimizdan chaqiraman. Yuringlar, olovni o'chiramiz, yuringlar. Thank you.
canım. Sen gidime buldu kızı. Şorun kursun ben. Öt boyluk yan yapsan ki. Şaşma. Ben hazır darab kelemen. Hazır canım. Mana kızım. Darini içi vaken. Can balam. İçi vala kayken. Can balam. Ay. Ay. Vücudum yan yaptı. Başım aylanıp git yaptı. Ağzım buram bir mazaki oy. Ah doymi. Salgina bu sen taskin topdingmi? Taskin topish qayoqda. Yuragim ham shu uyga qo'shilib yonyapti. Juda qiynalib ketdim, Marsela. Xiyonatdan qochish uchun joy qidirganda dunyo ham torayib ketar ekan. Aurelio, Sebastian ancha o'ziga kelib qoldimi? Nima gaplar bor? Nima gap ekan? Shoshmay tur. Aurelio, menga hammasini bir boshdan bafirja gapir. Nima gap? Tinchlikmi? Umuman olganda tinchlik. Marcelo sog'-salomat yetib keldi. Sebastianchi. Senyor Sebastian, haligi kalovlanmasdan tezroq gapir Aurelio. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi. Nima desamkin, senyora Cecilia. Don Sebastian ishchilar turadigan haligi o'shani benzin sepib yoq vardi. Payqamay qopni chiqib ketganini. Nimalar deyapsan, Aurelio, rostdanmi? Ha, menimcha shu uyda gavyota yashagani uchun yoqqanmish. Butun uy yonib ketibdimi? Men ishchilarni yordamga chaqirib yong'inni o'chirmoqchi edim. Senyorita Marcela bunga ruxsat bermadi. Yo tangrim, bu yana nima ko'rgulik, Aurelio? Menga qarang, senyora Cecilia, agar bu gaplarni sizga aytganimni bilib qolsa bormi, Don Sebastian meni tiriklayning go'riga tiqadi. Lekin men Ranchoning taqdirini o'ylab sizga aytmayapman. Don Sebastianga gap o'qtirishni mutlaqo iloji bo'lmay qoldi. Senyorita Marcela esa uni himoya qilgani qilgan. Seni tushundim, Aurelio, katta rahmat. Nima bo'pti? Qizim, men Ranchoga borib kelmasak bo'lmaydi shekilli. Sebastian bilan Marcela hammasini barbod qilib yuboradiganga o'xshaydi. Nega? Nima uchun? Qizim sho'rlik tuni bilan uxlamadi. Kunduzi sal mazasi qocha boshladi. Keyin muzdek ter chiqdi. Birdaniga harorati ko'tarilib, kechasi bilan bosinqirab, alaqsirab chiqdi. Menimcha qattiqroq shamollaganga o'xshaydi. Lekin uni ko'ngli ham ayniyapti-da. Kecha juda yomon behuzur bo'ldi. Ovqatdan zaharlandimikin, ha? Kim bilsin, balki homiladormikin? Oy, men shunchaki shamollaganman. Oxirgi kunda nima yedingiz? Hech nima. U do'sti bilan janjallashib qolib, odatdagidek hech narsa yemadi. Tushunyapsizmi? Yemadi. Oyi, xudo xayringizni bersin. Nima oyi? Vrachga bor gapni aytishimiz kerak. Shunga qarab xulosa chiqaradi-da, to'g'rimi? Agar homiladorlikka gumoningiz bo'lsa, darhol analizlar topshiring. Bor yo'g'i 2 kvartal narida. Juda tez aniqlab berishadi. Bir soat ichida hammasi oydek ravshan bo'ladi qoladi. Agar siz rostdan ham yigitingiz bilan jiddiy urushib qolgan bo'lsangiz, muhabbat dardiga yo'liqqansiz. Ha. Muhabbat juda og'ir dard. Boshqacha qilib aytganda boshga bitgan g'urt baloni o'zginasi. Ha, bu narsa azobdan bo'lak narsa emas. U es xushini o'g'irlaydi, hayotingni barbod qiladi. Dunyoda bundan ortiq jazo yo'q. Men hech qachon sevib qolishni istamagandim. Mana oqibatim. Zaif va noshud bo'lib qoldim. Qolgan umrimni ranchoga bag'ishlayman deb yuruvdim. Bunday bo'lmadi. Yana hayotimga u kirib keldi-da, uni butunlay o'zgartirib yubordi. Ko'rib turibsizlar nima bo'lganimni. Men uni topish uchun hech narsadan qaytmadim.
Ranchoda qamalib uni kutdim. O'zim yoqtirmagan ishni qabul qildim. Uni ko'nglini qaytadan zabt etaman deb aqldan ozish darajasigacha yetdim. Oilamni ham, Luciyani hayotini ham buzdim. Butun oilani oyoqqa turg'izib, kompaniyani tashlab ketdim. Hammasidan voz kechishga tayyor edim. Hatto qahva plantatsiyasini yoqib yubormoqchi bo'ldim. Kecha esa ana u ichiga o't qo'yib yubordim. Men dunyodagi eng ahmoq va noshud kimsaga aylanib qoldim. Muhabbat oqibati shunaqa bo'lar ekan. Barcha oshiqlarni aslida qamoqqa tiqib qo'yish kerak, chunki biz jamiyat uchun xavflimiz. Judayam xavflimiz. Zo'r gap aytdim og'ayni. Lekin muhabbatdan qutulish uchun aqldan ozish shart emas. Juda zo'r, juda go'zal. Bilasan, buning uchun pul kerak. Bir dunyo pul. Haligi sen kulini ko'kka sovurgan uychadan ko'ra kattaroq. Xuddi San Andersdagi meni buvim uyidagi uyni yoqib yuborish kerak edi. Bo'ldi, bu mavzuga chek qo'yaylik. Hammasi meni ahmoqligim tufayli bo'ldi. Mayli, men boray. Qayoqqa? Yana ayrim narsalarni daf qilishim kerak. Borib, Arturni bo'g'aman. U sotgan bo'lish kerak meni. Sebastian, aynan u aytganiga ishonching komilmi? Bu haqda ko'p o'yladim. Oxiri shu qarorga keldim, Marsela. Xayr, Garet. Uni ham yoqib yubormoqchimi? Aytgancha, xotini qayerda uni? Oti nima edi? Lucia de Valio, yoki Lucia Sandoval. Uni qaysi familiya bilan ro'yxatdan o'tganini bilmayman. Ha, senyora, u hozir Klembichkada bo'lishi kerak. Iltimos, birortasiga ayting, qidirib ko'rsin. Ha, iltimos, ayting, Konstantsiyaga tezlik bilan qo'ng'iroq qilsin. Iltimos, bo'pti. Alo? Eshitaman, senyora. Ishlaringiz qalay? Juda yaxshi. Erim bilan gaplashmoqchiman. Iltimos, bir daqiqa. To'xtab tur, Dolores. Uni yoniga biron bir ayol kelmadimi? Yo'q, xonim. Uzr. Dolores. Eshitaman? Alo. Salom, ishlar qalay? Zo'r. Biror gap bo'ldimi? Sebastian bir o'zi ranchoga ketib qoldi. Endi ko'ngling joyiga tushdimi? Ha. Lekin senga nima bo'ldi? U yerdagi ishlaring qalay? Yaxshi. Nyu-Yorkka uchish uchun endi aeroportga jo'nayib turdim. Nyu-Yorkda qayerda to'xtamoqchisan? Bilmadim, hali kvartira tayyorlashmagan. Mehmonxonada to'xtasam kerak. Yo'q, bilmayman qaysi birdaligini. Senyor Sanders biladi buni. Sanders deysanmi? Iltimos, hammasini boshqatdan boshlama. Menga Dolores'ni gapirish ohangi yoqmadi. Kimdir menga yolg'on gapirsa, darrov sezaman. Dolores senga nima degani bilmayman, lekin menga baribir. Iltimos, meni so'roq qilishni bas qil. O'z holimga qo'y. Bo'pti. O'z holiga qo'yganim bo'lsin. Asabiylashma. Axir uni bilasan-ku. Yaqinda barcha azoblaring orqada qoladi. Bilaman, lekin bunga chidashim mutlaqo iloji qolmadi. Bo'la qol, yo'qsa kech qolasan. Men kun bo'yi shu yerda bo'laman. Qo'ng'iroq qil, ushlanib qolma. Meni bu yerda yolg'iz qoldirsang, insofdan bo'lmaydi. Sensiz qiynalaman. Menam jonim. Men qara. Kiyinib tayyorlanishingga qancha vaqt kerak? Nima? Meni o'zing bilan olib ketmoqchimisan? Ha. 20 minut, ko'p emasmi? Yo'q. Men hozir. Men uni qo'ldan boy beryapman. Boy beryapman. Yo'q, gapirma, Artur, tilingga haddan tashqari etib berib o'rgansan. Uni gadiyota ekanligini faqat sen bilasan. Nahotki men to'g'rimi, shuni fikrga bo'lmaydi. Nima, vijdoning qiynalyaptimi? Bu bilan nimaga erishmoqchi bo'lding? Yo meni himoya qilmoqchimiding? Sharmanda bo'lish bo'lmasligini o'zim hal qilaman. Yo meni shunga ham haqqim yo'qmi? Ijaramas, nimalar deyapsan? Nima bo'lmasa, xiyonating uchun senga qancha to'lashdi? Qancha to'lashdi?
Menga qara, sen meni bekordan bekorga haqorat qilyapsan. Men seni hamisha jigarimday ko'rganman, hatto sirdoshim deb bilardim. Sizlarga nima bo'lganda xabarim yo'q, lekin sen bilan gaplashmaslik uchun seni menga ishonmayotganing o'zi kifoya. Senyor Valeo, qanday xulosa chiqarish o'zingizga havola endi. Yo'qol ko'zimdan. Men qahva dasturlari kursidagi ishlar haqida bilmoqchi edim, senyor Peres. Bu senyor Sebastian bilan senyorita Olivareslarni ixtilosi bo'lgan menimcha. Agar xohlasangiz, biz kursdagi o'qishlarni to'xtatishimiz mumkin. Yo'q, nega endi? Men shunchaki u yerda ishlar qanday ketayotganini va o'qishlar qachon tugashini bilmoqchi edim. Haligi. Salom. Senyora, nima gap? Nima bu yerga kelding? Qahva ishlab chiqaruvchilarning hammasiga qo'ng'iroq qilib qo'yish uchun. Lukretsiya qayerda? Kechasiga tushmayman, u hali kelgani yo'q. Qiziq, shu paytda shu yerda uchrashamiz deb kelishgandik-ku. Uzr. Yaxshi bo'ling, xonim. Oyi, analizlar xulosasini olib keldingizmi? Ha, qizginam, mana ular. Nahotki homilador bo'lsam. Tezroq, yo'qsa istimam ko'tarilib ketadi. O'zing o'qib ko'r, men bularga tushuna olmayman baribir. Yo'q, oyi, yaqin orada nevarali bo'lmaysiz. Biz esa shoshibmiz. Kim o'ylabdi bunaqa bo'lishini? Mabodo undan farzand ko'rganingda ham u bola millioner bo'lardi. Sevgi isroblari filmidagi haligi bolachi esingdami? Juda katta boylikdan merosxo'richi. Oyi, nima qilas menga bunaqa gaplarni gapirib? Agar men Sebastiandan homilador bo'lganimda ham uni oilasi bu haqda hech narsani eshitmasdi. Xudoga shukr, yana qismatim qaytarilishidan qo'rqardim. Qiviyota, sen farzand ko'rishni xohlarmiding? Bo'lmasam-chi, albatta. Shubhalarim to'g'ri chiqqanda, menda shunday bir ishonch bor edi. U menga doim Sebastianni eslatib, azoblashni bilsam ham, baribir uni tutgan bo'lardim. Uni vujudida eng ashaddiy dushmanimni qoni oqqanda ham mayli edi. Men u haqda hech qachon aytmagan bo'lardim. U ham Sebastian otasi ekanini mutlaqo bilmasdi. Juda ham muhtojlikda yashasak ham, ularga hech qachon bildirmagan bo'lardim. Hech kimga aytmasmiding? Aytmasdim. Nima ham derdim unga? Mana men bilan qilgan ko'ngil xushligining natijasi deymanmi yoki o'g'limga anavi seni otang deymanmi? Nima keragi bor? Sen haqsan. Go'dakni yuragini xom xayollar bilan o'rtash insofsizlik bo'lardi. Albatta. Menimcha, meni bolamga otaning hech qanday keragi yo'q. Xuddi o'zimga o'xshab. Biz ikkovimiz bemalol ota o'rnini bosa olamiz, to'g'rimi? O'zim ham har xil bo'lmag'ur savollarga javob berishdan qutilardim. Oyijon, men bu gaplarni sizni ranjitish uchun aytmayapman. Toki men sizni yoningizda o'zimni baxtiyor sezar ekanman. Shubhasiz, u ham xuddi shunaqa bo'ladi. To'g'rimi? Nima qilyapsiz bu gazetani? Yoki sevgi istiroblarini yangiliklar bilan almashtirib qo'ydingizmi? Yo'q, men bu gazetani o'zimizga ish qidirib ko'rish maqsadida oldim. Axir bizga ish kerak-ku. Hozir ish qidiraymiz, shu ahvolimda-ya. Axir men butun dunyoga o't qo'yib yuborishga ham rozi bo'lib turibman-ku. Hech narsa qilmayman. Hech kim ko'rishni ham istamayman. Ey xudo, ish qilib qizim bo'lsin-da. Alo. Alo.
Lucia, xayriyatga qo'ng'iroq qilib qolding. Yo'q, tashvishlarga ko'milib ketdim. Lucia, bugun albatta yetib kelganingdan keyin hammasini batafsil aytib beraman. Albatta bugun kel bo'ptimi? Men seni kutaman. Xayr, ko'rishguncha azizim. Xudoga shukr, u bugun yetib keladi. Hozir senyora Sesilyani chaqiraman. Katta rahmat. Salom, Xorxe. Sesilya, ishlar qalay? Marhamat, o'tir. Men sal past qilib turibman. Sebastian haqida nima gaplar bor? U jinni bo'lib qolgan, Xorxe. U Gaviota yashagan uyga o't qo'yibdi. Ishqilib oxiri bahayr bo'lsin bu ishlarda. Oxiri bahayr bo'lmaydi, shakilla. Hamma gapni eshitdim. Xorxe, o'zingni bos. Men senga ayrim gaplarni yana aytib qo'yish uchun chaqirtirdim. Iltimos, bu ishlarga aralashma. Men sendan o'tinib so'rayman. Sen axir deyarli oilamizning bir a'zosi bo'lib qolgansan. Sen faqat Octavianing do'stligini emas, balki oilamizning advokati, maslahatchisi hamsan. Xorxe, iltimos tushun. Bu nihoyatda shaxsiy masala. Bu faqat o'zimizgagina tegishli. Men Sebastianni hurmat qilishingni, u bilan do'st ekaningni ham bilaman, lekin u bilan til biriktirishing to'g'ri emas. Xorxe, aldashning hojati yo'q. Sebastianning anavi xotin bilan nima qilmoqchiligidan seni xabaring bor edi-ya, to'g'rimi? Sesilya, buni ayta olmayman, chunki Sebastian menga ishongan. U muhim bir ishni menga ishonib topshirgan. Lekin shuni aytishim mumkinki, ular orasidagi munosabatdan mutlaqo xabarim yo'q edi. Buning ustiga Karolinaning o'sha qahva teruvchi qiz ekani xayolimga ham kelmadi. Nima bo'lganda ham mendan bu ishga aralashmasligimni so'ramang, chunki juda ham g'alati ishlar bo'lyapti. Bu ishlar qanchalik g'alati bo'lmasin, endi buni ahamiyati yo'q. Xorxe, iltimos, hammasi qanday bo'lsa shundayligicha qolsin. Tangrimga shukrki, biz Sebastianni uning changalidan xalos qildik. Yana uni tuzog'iga ilinib qolmasmikin deb yuragimizni hovuchlab yursak-u, sen tag'in unga yordam bermoqchi bo'lsang, nima uni do'zax oloviga itarmoqchimisan? Menimcha Sebastianga aytganlaringizning hammasi ham haqiqat emas. Biz aytadiganimizni aytib bo'ldik unga. Gap tamom. Hilalardan xabaring bormi, yo'qmi bilmadim-u, u qanaqa nayrang bilan senga hamfikr bo'lib qolgan o'zi, hayronman. Sebastianni Karolina oldiga qaytib qo'ndirmoqchi emasman. Faqat uni bor haqiqatni bilsin deyman. Sizlarni gaplaringizga uchishi noto'g'ri axir. Masalan, Karolina qahva eksportda hech qachon fohishalik bilan dong chiqarmagan. O'zim guvohman uni halolligiga. Undan keyin Ivanni pullarini olib ketib qolganiga ham ishonmayman. U haddan tashqari haqoratlandi. Nazarimda sizlar ham bor gapni bilmaysizlar, Sesilya. Menga qara. U kompaniyada ko'ngilxushlik qilganmi, qilmaganmi, yig'lab ishdan ketdimi yoki chapak chalibmi, endi meni bir chaqa ham ishim yo'q. Xorxe, sen xafa bo'lsang ham, men senga bir gapni aytaman. Albatta, uni aytish men uchun og'ir, lekin boshqa ilojim yo'q. Ammo Sebastian bilan gaplashishga urinding, shu bois seni uyimdan uzoqlashtirishga majburman. Endi sen bizni advokatimiz ham, maslahatchimiz ham, eng yomoni do'stimiz ham emassan. Juda og'ir albatta bu. Rahmat. Paulani oldiga keldim. Marhamat, kiring. Bir daqiqa. Senyorita Paula, sizni so'rashyapti. Salom, Miguel. Salom, salom. Xorxe, iltimos, uzoq yillik qadrdonligimiz hurmati, meni qo'polligimni kechir. Hech qisi yo'q, Sesilya, noma'qul ishim uchun emas, Sebastianga yordam bermoqchi bo'lganim uchun oranni uzayotganingni tushunib turibman. Ishqilib uni battarroq sharmanda qilib qo'ymasanglar bo'ldi. Malakali hisobchi kerak. Maoshi uning ish tajribasidan kelib chiqib tayinlanadi. Qo'ying, oyijon, nima qilasiz o'zingizni qiynab? Qani ko'raylik-chi, senga ish topish qo'limdan kelarmikan? Balki o'zimga loyiq ham ish topilib qolar. Menga qarang, oyi. Toki meni qo'l oyog'im sog' ekan, sizni ishlashingizga yo'l qo'ymayman.
Nega endi? Pulimiz oshib-toshib ketganda ham men to'rt devor ichida o'tirmoqchi emasman. Shundoq ham seni boshingga chiqib oldim. Bo'ldi, endi o'zim ish topaman. Sen esa o'zing bilasan. Xo'p, mayli. Qani ko'raylik-chi, qanaqa ishlar bor ekan? Mana bu yerni qara. Malakali ishchilar. Siz u yerdan qidirmang. Siz mana bu yerdan qidiring. Rahbar xodimlar so'ralayotgan qatordan. Qahva ekspertiga lavozimni hisobga olishmaydi deb o'ylaysizmi? Unda o'zing qidir. Bu yerda mana istagan ishi ish topish mumkin. Qarang. Men eksport bo'yicha ish tanlashim kerak. Qahva eksportda ishlayotganimda qanchadan qanchalar ish taklif qilishgan. Menga qara gaviota jinnilik qilma. Axir seni ogohlantirishdi-ku. Bu davrada boshqa paydo bo'la ko'rmadi. Yo'q, doimiy. Seni ular qamatib yuborishlari ham mumkin. Bu xayollarni kaldaydan chiqarib yubor. Umuman endi qahvaga yaqinlashmaysan. Xaosha, Ivan juda hurmat qilgan Karolina Olivares. U kompaniyani mablag'ini o'z bilganicha talon-taroj qilib yuborgan. Sebastianning oilasini buzishga harakat qilishdan tashqari har bir ishi uchun hammadan pora olgan. Yo'q, yo'q, men sizni ogohlantirib qo'yapman xolos. Biz oilamiz bilan barcha qahva ishlab chiqaruvchilarni bu nayranglardan xabardor qilishga qaror qildik. Unga ish taklif qila ko'rmang. Katta rahmat. Qayerda eding? Men seni rosa kutdim. Do'konga chiqqandim. Hozir kimga qo'ng'iroq qildingiz? Ro'yxatdagilarning hammasiga qahva ishlab chiqarish uyushmasi qoldi xolos. Uyushma? Menimcha bizning prezidenti senyor Avalaneda bilan gaplashishimiz kerak. Gaviota unga ish so'rab murojaat qila olmasa kerak. Uni qahva biznesidagi shon-shuhrati butunlay barham topdi. Azizim, keyin pushaymon bo'lib qolgandan ko'ra hamma narsani ehtiyot chorasini ko'rgan ma'qul. Men qo'ng'iroq qildim, lekin u Londonda ekan. Ertaga kelgandan keyin unga qo'ng'iroq qilib qo'ya olmaysam. Men hozir ketaman klubda uchrashuv. Sezib turibman, Miami'da nimadir bo'lyapti. Nimaga bunaqa deb o'ylayapsan? Men hammasini aniqlashim kerak. Bunaqa bo'lmag'urib fikrlarni kallangdan chiqarib tashlasam bo'larmidi? Hozir bundan ham ko'ra muhimroq ishlaring bor axir. Siz nima deb o'ylaysiz? Ivan haliyam meni sevarmikin? Albatta sevadi. Bilmadim sen nimaga shubhalanyapsan. Xayr, Margarita. Yaxshi boring, senyor Anjela. Qahva eksporti eshitadi. Margarita, bu men Xorxe Latorreman. Ishlaring qalay? Yaxshi, rahmat. Men qaray, Karolina Olivaresni ko'rmadingmi? U haqda biron nima eshitdingmi, yo'qmi? Yo'q, senyor Latorre, hech narsa eshitmadim. U bilan bog'lanishni aniqlay olsang, menga xabar qil. Agar qo'ng'iroq qilsa, qidirayotganimni ayt, xo'pmi? U bilan maslahatlashadigan gapim bor. Soat 4:00 samolyotga bilet buyurib qo'ydim. Rostdan aytsam, bir soatdan so'ng jo'naymiz. Sen ham ketasanmi? Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Men esa sening yaxt klubni ochilish marosimiga taklif qilmoqchiydim. Suvga sakrash, suvda jang qilish. Ilojim yo'q. Biz zudlik bilan Ranchoga yetib borishimiz kerak. Bizni aeroportdan birortasi olib ketadimi? O'zim ham shunga boshim qotib turibdi. Agar Sebastian bizni ranchoga borayotganimizni bilib qolsa, qochib ketishi ham mumkin. Keyin biz u bilan gaplasha olmay qolamiz. Shuning uchun men hech kimga bildirmay borsammikin deb turibman. Bu uchun o'ylab gaplayapsizmi bu gapni? Aeroportdan shahar yo'lga chiqib olguncha qiynalib qolasiz axir. Keyin shaharga, so'ng ranchoga borishni o'zi bo'ladimi? Unda ranchoga qo'ng'iroq qilamiz. Bizni kutib olishchi mashina yuborsin. Gaplaringizga aralashayotganim uchun uzr, lekin sizlar bekor avvalo bo'lyapsizlar bu yoqqa borib. Birinchidan bir dunyo pullar ketadi, ikkinchidan Paolo ikkovlar borishlardan hech bir ish chiqmaydi. Mashinalarga ham biror korxor bo'lishi mumkin. Ha, rost. Ke yaxshisi Octaviano do'sti Xotinga qo'ng'iroq qilamiz. U bizni ranchogacha eltib qo'yadi. Iltimos qilsak yo'dimaydi u. Oy xudoimi, nega shu narsa ilgariroq xayolimizga kelmabdi? Masalan, boshqacha hal qilish ham mumkin. Agar qarshi bo'lmasanglar, men sizlar bilan birga boraman. Sen biz bilan bora olasanmi? Bo'lmasam-chi. Sen bilan qahva plantatsiyalari oralab sayr qilishdan ham foydaliroq. Ma'lumcha yo'q men uchun dunyoda.
اگر تو ارسن ایتسم سینی یعنی ده من هم اوزم نه انچه خاطر جان سیزم من خاضر اق تو را گنس وی قنقل اق قلب اوزم اشین بیلیت بیر قویم یوخ سینیور من بونگه یول قوی میمن پاولا اوزین قنقل اق قلب ایت قوی اونو بیلیتنو اوگه یبار ترشسن خوب بولد بو جان بزن دیم اشلارین قاب کتمیدم ایش قلب یا یا مطلقا اکسن چه سیزلرنی یالغز یبارو من بیرده سره خاطر جم یرال مستم رحمت عزیزم زور سیزده آی جان قره منگه قنقه اشتاب قویب سیز عجایب نمست عجایب؟ سیکسیل کمپانیست خلقارا سودا و چیت دلرنی بلدگن تجریبالی اش باشقاروچ ارن باریکن لیکن سیم بو ساخنه بلمیسن کو قهوه اکسپرت آگم بلومم و تجریبالرم نو عزیده ده خواهیانه ایش دوامده ارگم والش ممکن بلمردمون ده آی جان سیزگه قنده چونترسم اگن Meninda malakali mutaxassisman. Odamlarni tajribamni qadrlashga o'rgatishim kerak. Bu kompaniyada yana ham ko'proq pul topish mumkin. Gabiota, sen qahva eksportga bir qo'ng'iroq qilib, u yerda nimalar bo'layotganini surishtirsang bo'larmidi? Nimani surishtiraman? Endi-da, ular Sebastianga sen to'ringda nimalar deyishgan ekan? Oyi سیز منو تاقین کسر بوب قالش منو خاخلی اپسیز ما؟ نمخلی من او یقی بارب تاکی او خد دیدن آشب گید کن بوسه برمده مولیکن هر خالده بر قنقراق قوی سین زیان قمست سلام آی جان یخش کلدیم قزم داده اینو خمب قویشته قنده قلب نمو چون پالیسی اویگه کلب اونو تورو ترمگه آبار تقب قویشته کریزیتورلر بلان آرالرده برگب چکت شکلی نمو قلشک دادم نکم گایدش که خیرام من آی خدای مهنه خواد که ماشین ایس قیرده سین خیده ایسه ماشینه نو قزم قیرده قلدرگن سیزده یپ من وانه جوده ایم یومان بوده ده اینکویزیترلر کینگش تشریف بیرمخته کلشیلر نه کلیلر ده من ایروپورت کتو ولردم خجالت بوما آوریلیو بز بو ماشینانی یال لوال دیگ خمس جایی در دشفش لنم کارلوس مالیو لبا سینیور نه سلام نابکر که گنیز برم یخشه بودی کی بو جان خوش کبسیز بس قل گارولت ماینا باشچلیگن وقت ماز سیباستیان قانه اونو ساتب قویگن لخمان ازلب کتی شکلی نمه دادی؟ کیمدر اونگه خیانت قلب همه گفنه آزدن گلگانه آنک خوخشه شنر لی سیز گایت پویگن کم سن وانق بلرگن شنو چون اونو سات پویگن یقن آغای نس بلن قصاب کتاب دیگن یو توخته نگه انده این یقن دوست بلن انگلیالی بلن مو خا نمه قلمان دیب کت بلن اگر آچه نه ایسم که اینگه پایتلرده اونو گرلسه جایده مز اش قلب شرمنده باب قمسه گولده یوغه نفس اینه یلو چرسن گفم راز بو جان
Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Mashg'ulotlarni tamomlab bo'ldim. Nahotki. Darslarning kelgusi hafta tugatishing kerak emasmi? Gap shundaki, men bo'shadim. Endi yanchi filialiga boshqa qaytmayman. Men ishsiz qoldim, boshim qotib qoldi. Tamaki dalam ham tashab qo'ydim. Endi hech narsam qolmadi. Bu hosilni eng oxirgi qoplarimi? Nima edi? Tashvishlanma. Hech qisi yo'q. Endi ishlashingga hojat ham yo'q. Xavotirlanma. Yo'q gapdimi? Yoqqanda qandoq. Namuncha yerlaring katta bo'lmasa. Qayergacha o'zi? Bu ana tog'ni ko'ryapsanmi? Ha. Biz yigirmiz o'sha tog' yon bag'rigacha. Qanday yaxshi. Akanga enagalik qilishni bas qilsang bo'larmidi? Behayo qiz bilan ko'ngil xushlik qilgan uchaga o't qo'ydirib, o'zlaring tomosha qilib o'tirdilaringmi? O'tni uni o'zi emas, ichidagi yovuz kuchlar qo'ydi. Bujon, qanday chiroyli gulxan bo'lganini bir ko'rsangiz edi. Yovuz kuchlar ham kuyib adam. Garalt, iltimos, bir pas ovozingni o'chirib tur. Xo'p, o'chirdim. Biz Sebastianni qanday bo'lmasin biron narsa bilan chalg'itishimiz kerak. Tushunyapsanmi? Gapingizga qo'shilaman, lekin bir shart bilangina sizga yordam berishim mumkin. Qanaqa shart? Siz unga bor haqiqatni aytasiz. Qaysi haqiqat, Marsela? Gapimga quloq soling, buvijon. Men Ivanni bitta ham gapga ishonmayman. Ivan bilan uni shallaq xotini Sebastianni o'sha ayol bilan uchrashib yurishiga jon jahdi bilan to'sqinlik qilishyapti. Axir o'sha ayolni Sebastiandan homilador bo'lgani bizga ma'lum-ku. U aytyapti shunaqa deb, lekin bizda hech qanday isbot dalil yo'q bunga. Baribir ularga shu narsani ham qilyapti. Yo'q, u Sebastianni tuzoqqa tushirmoqchi xolos. Sen uni qanaqa xotinligini unutdingmi yo? Salom. Sebastian. Arturga nima qilding? U bo'yniga olmadi, ishdan ketib qoldi. Uni rosa so'kdim. Meni sotgan balki rostdan ham bo'lmasdir. Balki senyor Latordir. Hozir bu bilan gaplashib, hammasini aniqlab olsang bo'ladi. Salom bujon. Yaxshimisan? Qanday shamollar uchirdi? Yo meni Bogotaga olib ketish uchun keldingizmi? Ranchoni balo qazolardan qutqarganimi yoki meni nikohimni asrab qolganimi? Salom. Nikohing haqida endi mutlaqo unut. Lucia seni ismini ham eshitishni istamayapti. U juda uzoqqa ketib qoldi. Endi qaytmasa ham kerak. Shuning uchun sen ham uni esingdan chiqar. U seni boshqa bezovta qilmaydi. Ha, aytgancha Miguel ham keldi, seni qo'shning. Sizlar tanishmisizlar? Ehtimol uchrashgandirmiz. Ishlar qalay? Tanishgandan xursandman. Miguel Alfonso Tejeras. Yur, azizim, kabinetga kiraylik. Sen bilan gaplashib olishim kerak, Sebastian. Oyi, nima bo'ldi? Axir dadam kreditorlar bilan kelishib olgandi-ku. Ular yana biroz vaqt berishga rozi bo'lishuvdi. Nega unday qilishdi-kin? Iltimos, avval ichishga biror nima ber. Hozir, oyi. U o'zicha Sebastian yordam beradi deb o'ylovdi. Shuning uchun bir dunyo mablag'iga imzo chekib yuborgandi. Keyin uni ishini tergovga oshirib yuborishdi. Advokatlar uni turmadan chiqarib olishni biror yo'lini topisha olarmikin? Agar u hamma pulni chek holida qaytarib bersagina. Lekin biz shuncha pulni qayoqdan olamiz? Birorta ham do'stimiz bo'lmasa. Hamma hozir bizdan yuz o'girgan. Qarzni yolg'iz o'zimiz uzishimiz kerak. Bor mol mulkimiz ro'yxatga olinib qo'yildi. Hech narsani sota olmaymiz ham. Tushunyapsanmi, jonkiram? Faqat Sebastiangina bizni bu ofatdan qutqarishi mumkin. Nima qidiryapsan? Agvardientni qayerga yashirib qo'ydingiz? Baribir topa olmaysan, hammasini bekitib tashladim. Chunki ko'ngling sharob tusab qolishini bilardim. Sen vrach yozib bergan dorilaringni ich yaxshisi. Xaliroq yana bittasini olib kelib beraman. Ey oyijon, bu hayotda men uchun birdan bir davo agvardient. Sizni dorilaringiz meni haroratimni tushirishi, jismoniy og'riqlarimga barham berishi mumkin, ammo ular qalbimni dardlardan xalos qilishga qodir emas. Agvardient esa ko'nglimni davolaydi. Shuning uchun uni ichkim keladi. Tushunyapsizmi, oyi? Xayolingga ham keltira ko'rma uni. Qani darrov joyingga yotchi, chunki ertaga azonlab sen o'zingga ish qidirishga borasan. Qattiq og'riganing esingdan chiqdimi? Lekin hozir o'zimni yaxshi sezyapman. Sog'liq bilan hazillashmaslik kerak, bu juda yomon. To'g'ri, lekin siz meni ko'zlarimga bir qarang. Nahot tuzalib qo'yganimni ko'rmayapsiz. To'g'ri, sen hozir oydakkinasan, lekin sharob ichaman deb o'ylama. Ichkilik baribir yordam bermaydi, aksincha sen battar tushkunlikka tushib ketasan. Men hozir kelaman.
Alo. Alo. Senyora, sizden bir iltimosim bor edi. 412 xonaga bir shisha agvardiyan jo'natib yubormaysizmi? Bu nima deganingiz? Ruxsatsiz jo'nata olmayman? Kim aytdi? Oyim? Unday bo'lsa menga taksi chaqirib yuboring. Rahmat. To'g'risini ayting, uni gaviot ekanini qanday bilib qoldinglar? Buni ahamiyati yo'q, Sebastian. Xudoga ming qatla shukurki, u xotin bilan tag'in bir baloni boshlashdan qutulib qolding. Shuning sharofati bilan uning haqiqiy bacharasini ko'rolding. Qisqasi ko'zing ochildi. Bu jon axir meni kim sotganini, kim og'zidan gullab qo'yganini bilishim kerakmi, yo'qmi? Kimdir menga qarshi fitna uyushtirgan, kimdir sotgan axir meni. Sebastian, bu nimasi? Sen men bilan bunaqa qo'rs ohangda gaplashma. Axir o'zing-ku birinchi bo'lib oilangdagilarning yuziga oyoq qo'ygan. Nahotki qahva eksportni boshqarishga rozi bo'lgan kuningni esdan chiqarib yuborgan deb o'ylasang. Buni oila manfaatini qahva eksportni boshqarishga rozi bo'lgan kuningni esdan chiqarib yuborgan deb o'ylasang. Buni oila manfaatini ko'zlab va bobong Oktavioning ruhini shod qilmoqdek tushuntirganding bizga. Vaholanki, bu taklifni o'sha xotinning yonida bo'lish uchun qabul qilganding, ha? Va hammamizdan sir tutib qochish uchun fursat kutding. Mana bu haqiqiy noinsoflik bo'ladi, Sebastian. Sen Luciyaga nisbatan ham adolatsizlik qilding. U sendan mehr-muhabbat kutib yashadi shuncha. Meni ham, uydagilarni ham so'roq qilishga hech qanaqa haqqing qolmadi endi. Xo'sh, men ishlarimni durust yo'lga qo'yimmanmi yoki qahva eksportini ham bir baloga giriftor qilinmanmi? Yo'q, aksincha sen juda yaxshi ishlading. Shuning uchun ham men sendan kompaniyaga qayt deb iltimos qilib keldim. Hozir Fransisko vaqtincha ishlab turibdi, lekin uzoq qolishga uning mutlaqo imkoni yo'q. Yo'q buva, bu taklifingizni boshqa gapirmang. Men endi Bogotaga qaytmayman. Kechkimi ko'rgani ko'zim yo'q. Men shu yerda ranchoda qolaman. Menga oilam ham, oiladagilar ham kerak emas. Mayli, Sebastian. Agar seni ko'zingni ochib qo'yganimiz uchun bizni kechira olmasang, hammasi sen aytgancha bo'la qolsin. Agar xohlamasang, gaplashmay qo'ya qol. Men juda to'g'ri qilibmiz degan fikr bilan qaytib ketaman. Lekin sen bu yerda qolib ichishni va ishchilarning uylarini yoqishda davom etsang, eslatib qo'yishga majburman. Senga bu rancho barbod qilish uchun emas, mehnat qilib uni gullatish uchun meros qilib berilgan axir. Xo'p, buva, men ahmoqlik qilib qo'ydim. Buni tan olaman. Lekin shunday qilmasam bo'lmasdi. Uni qayta tiklab qo'yishga so'z bera olmayman, chunki uni ko'rishga toqatim yo'q. Lekin sizga o'z uyimni oldiga boshqasini qurib qo'yishga va'da beraman. Uzr, buva, qo'pollik qilganim uchun kechiring. Lekin hozir menga juda ham og'ir. Juda ham og'ir. Tushunib turibman, Sebastian. Lekin kishi o'zini o'zi tiriklang ko'rga tiqmasligi kerak. Sen hali yosh va kuchlisan. Sen o'zingni ko'p narsaga qodir ekanligingni allaqachon bizga ko'rsatgansan. Iltimos, qahva eksportga qayt. O'zingni tushkun xayollardan xalos qilib, ish bilan chalg'it. Bu seni qo'lingdan keladi, o'g'lim. Yo'q, buva, unday deya ko'rma. Men kompaniyaga qaytadigan bo'lsam, xudo ko'rsatmasin, uni ham kulini ko'kka sovurishim mumkin. Chunki men gaviotani esimga soladigan hech narsani ko'rishni istamayman. Ranchocha. Axir sen shu yerda tanishgansan u bilan. Shu yerda sevib qolgansan uni. Ha, to'g'ri. Lekin rancho gaviotaga qaraganda ancha kattaroq. Ranchoda meni bobom, siz va umuman meni ajdodlarim yashagan. Rancho bu mening bugunim, kelajagim ham. Lekin yig'im terim paytidan boshqa vaqtda bu yerda qiladigan ishi yo'q senga. Yolg'izlikdan yomoni yo'q dunyoda. Shuning uchun Oktavio har yili hosil yig'ish paytidagina kelardi bu yerga. Bilaman, buva. Lekin men shu yerda qolmoqchiman. Luciya nima bo'ladi? Sen u haqda ham hech o'yladingmi? Nima qilaman uni o'ylab? U bilan munosabatinglar nima bo'ladi? Barcha er-xotinlar ajrashganda munosabatlari qanday bo'lsa, bizniki ham shunaqa bo'ladi. Men unga kvartiram, oylik, maosh va umuman u nimani kistasa hammasini qoldiraman.
اگر لوچیه حاضر میندن استایدل نفرت نیاکن بسه هیچ کنده آتش ماما پایدا بومین دولی من من سینیور لاتور بلن گپلشیب اوندن نکاحمزنی بیکار کلش مسئله بلن شغلانشن ایتماس کلدم منی نامندن لوچیه بلن گپلشیب ارد قانه کوریلیکچی نمه بولرکن اونگی ایشان میمن اصرده آخر منی ساتکن سینیور لاتور مایل جواب برمی خویا خالین سیباستیان لوچیه بلن یرش سنگلر کنده بولرکن Bu hocam o haqda başqa gapirmayın. Oy can, bunda deyişki qanda tiliz bordi. Sebastian bilan yarashadi deb, xayolingizga ham keltirmang. Nima desangiz qilaman. Faqat Sebastianga yalinmayman. Eshityapsizmi? Shoshma o'g'lim. Yaxshilab o'ylab ko'r. Men bu gaplarni senga ayol sifatida. 50 yil... ro'zg'or qilgan bir ona sifatida gapiryapman. Bu yillar menga ko'p narsani o'rgatdi. Oila totuvligi, er bilan muomala, qartigur hammasini epladim. Muhabbat faqat ehtirosli so'zlar u lazzatli onlardan iborat emas. Azob chekish ham muhabbatga kiradi, o'g'lim. Azob chekish ham? Bunaqalarni o'lgi deydi, do'paslab jonini olish kerak. Oyoq-qo'lini kishanlab, xilvatroq bir joyga eltib tashlagan odam savobga qoladi. Sevgi bor yo'g'i agvardiyent xalos. Bir ichingda o'shunaqa totli tuyuladiki. Ertasiga uni qumsab joyini ham berishga rozi bo'lib ketasan. Sevgini o'rniga sharob ichish kerak. Agvardiyantdan zo'r yo'q dunyoda. Oila sevgi asosiga emas, aql idrok asosiga qurilsa tuzik. Aql idrok umr yo'ldoshingni kamchiliklariga ko'nikish va uni kechira olish deganidir. Azizim, hech bir erkak sevgi tuzog'idan omon chiqmagan. Sen hozir o'sha tuzoqdasan, ammo sen insonsan. Har bir kishi xato qilishga haqli. Muhabbat jarohatlarini qalbingdan o'tkazib, asta-sekin ko'zing ochiladi, o'g'lim. Lucia ham bir kun bularni tushunib, seni kechiradi, albatta. Yoshlar telekanali buyurtmasiga binoan O'zbek telefilm studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Filmga aktyorlardan Oybarchin Bakirova, Dilbar Ismoilova, Afzal Rafiqov, Hoji Akbar Nurmatov ovoz berishgan. Rejissyor Bahodir Qosimov, ovoz rejissyori Azam Bahromov, muharrir Zafar Komilov.